Aka, золотой koronadan qarz bor edi, o'zingiz bilmovdingiz lekin. 70 000 dedingizmi? 75 000. 75 000. Keyin bizga murojaat qildingiz, aka. Mana, xudo xohlasa, akami без очередь registratsiyalardan o'tkazib va onlayn tarzda biletlarni oluvdingiz bizdan. Adresidan borib olib, mana, ertaman deb telefonda olmagan akam mana shu akam bo'lgan. Kuydirgan akam meni. Xudo xohlasa, ha, Mustafa aviakassasi qanaqa xizmatlar, aka? Xizmatlar yaxshi. Mustafa aviakassaga rahmat. Xudo xohlasa, siz tanishlaringiz ketuvdingizmi? Ha, Солнечный dagi to'y tanishlarim. Без регистрация. Без регистрация hujjat bilan muammolari bor ekan. Я богат туда, но Akam. сегодня. Да, это зарубеж. Lekin akam hamma yo'q zo'r. Faqat shu золотой da muammosi bor edi. Mana, akam chiroyli qilib hozir зеленый koridorga kirgizyapmiz, xudo xohlasa. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda qoldirilgan nomerlarga murojaat qila olasizlar inshaalloh. Aeroport Uniqodan.